Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz muxlislarimiz, obunachilarimiz, bizlarni kuzatuvchilar, do'stlar, birodarlar, akalar, ukalar, bugun mana Tojikistondan juda bir muxlislarimiz kelib qolishdi bugun. Mana Roland Y7 olaman deb mana Tojikistonning Xo'jand shahridan Hofizjon mana do'stimiz va Sobirjon do'stimiz tashrif buyurdilar. Assalomu alaykum Hofizjon. Assalomu alaykum ustoz. Sizning sa'natingizni hurmat qilib mana shu yerdan Tojikiston Nohey Bobojon Gafurov Xo'jand shahridan chiqib keldik bize. Sizni ko'rish uchun va san'atingizdan bahra olish uchun. Rahmat, rahmat. Shunchalik e'tibor uchun rahmat. Sizni ota-onangiz dunyoga keltirgan insonlar ilohim. Faxrlanib yashasin shu dunyoda ilohim. Rahmat. O'zbekistonga aytadigan so'zim O'zbekiston aholisiga shunaqa inson ko'paysin. Sizlar faxr qilishni o'rganinglar. Rahmat, rahmat. Faxr qilib yuringlar. Rahmat, rahmat, bemal rahmat. Sobirjon aka, assalomu alaykum. Akajon, sizni ham dil sonlaringiz bir O'zbekiston ahliga, muxlislarimiz uchun, obunachilarimiz, kuzatuvchilar uchun bir ikki og'iz so'z aytsangiz, xursand bo'lishadi. Mana Abdug'afur akamdan keldik biz, muxlis biz. Akamning sanagisi gap yo'q. Mana o'sha instrumentni olamiz, xudo xolsa, ustozam. Rahmat, rahmat. Sobirjon aka, yaxshi kunlik ishlatinglar. Xudo xolis buni ochib beramiz. Biz naqadar xursandmiz, shunchalik mana e'tiborga tushganimiz uchun. Turli o'lkalardan, turli respublikalardan mana oldimizga bizani izlab kelishadi. Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, daji Turkiya, Ozarbayjon, Turkmaniston, har xil respublikalardan biri bizani san'atimizni, Alloh bergan san'atimizni hurmat qilgan holatda mana kelishadi. Xursandmiz, eshigimiz doim ochiq. Qo'limizdan kelgancha yordam beramiz va bag'oyatda xursand bo'lamiz, omon bo'linglar. Mana instrumentni ochamiz. Xudo xolis. Xudo xolis, mana eng quvonchli daqiqalar oldinda mana ketdi. Instrumentni ochamiz. O'zingiz ochib bering. Qani bismillahir rohmanir rohim. Aziz kuzatuvchilar, mana Roland Y7'ni yangi korobka ochib berdik va bunga programmalarni o'rnatamiz. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Xitoy uyg'urlar, Ozarbayjon, Turkiya maxsus programmalarni joylashtirib beraman ichiga. Bizani kuzatishda davom eting. Yaxshi sanodlardan, yaxshi kuylardan, yaxshi qo'shiqlardan bir ko'yinlarni xushnud qilishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmang albatta.
Sandukça isimi dergar. Sandukça isimi dergar.